Jamiyatda shunday toifa vakillari borki, ularga ozgina mehr va ozgina e'tibor kerak bo'ladi. Mamlakatimiz bo'ylab imkoniyati cheklangan aholi qatlamiga bevosita ko'mak berish, ularni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlash maqsadida qator tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Navbatdagi tadbir ham Vaqf xayriya fondi tomonidan "Siz bizga keraksiz" shiori ostida o'tkazildi. Gapirishida hamda eshitishida nuqsoni bor fuqarolarimiz o'rtasida "Siz bizga keraksiz" shiori ostida shu tadbir dasturxoni qolaversa qiymati 120 ming so'mdan iborat ularga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Albatta, bunday saxovatpesha tadbirlarimiz viloyatimizning barcha tuman shaharlarida bo'lib o'tmoqda. Qahramonimiz Shuhrat Abdurazzoqov imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan yurtboshimizdan va tashkil etilgan tadbir tashkilotchilaridan minnatdorchilik hissini yuzida va ko'zida anglashimiz mumkin. Avvalambor bizga shu tashabbusni qilib, mana shunday tadbirlarni uyushtirib bergan yuqoridagi tashkilot rahbarlariga rahmat aytamiz. Biz hammamiz shu tadbirga kelib, mana shunday e'tibor qaratilayotganidan bag'oyatda xursand bo'ldik. Ma'lumot o'rnida Vaqf xayriya fondi davlatimiz rahbarining 2018 yil 16 apreldagi farmoniga asosan tashkil etilgan edi. Ushbu xayriya jamoat fondi hali hanuz mehrga muhtoj qalblarga o'z ko'magini berishda davom etmoqda. Bundan maqsad ana hukumatimizni, davlatimizni g'amxo'rligida bundan tashqari yana Vaqf fondini jamoasini nazoratidan ham chetda qolmasligini bundan tushunib olamiz. Bu tashkil etilgan ishlarning tub zamirida insoniylikning muhim omillari, yaxshilik, ardoqlash va mehr tuyg'ulari yotadi. Darhaqiqat, davlatimiz rahbari ta'kidlaganlardek, yurtimizda hech bir inson mehr va e'tibordan chetda emas.